Gapirib bo'lmas muhabbatsiz. Mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi. Kamaymaydigan, to'xtamaydigan mehr sizning mehringiz. Yo'q, adashdim, onajon, daryo emas, poyoni yo'q ummonga o'xshaydi mehringiz. Odamlarning barchasi oddiy suv, yolg'iz siz qalbim rohati, zamzamim, onajon. Sizni nega yaxshi ko'raman, go'zalim? Chunki go'zallar ichra xushro'yimsiz siz, onajon. Ey oy, seni yaxshi ko'raman, chunki sen ham onamga o'xshaysan-da. Ey bahor, men seni ham yaxshi ko'raman, chunki sendagi ifor va go'zallik onamga o'xshash. Uzrimizdan oldin kechirib qo'ygan ona emasmi? Tashvishimizdan g'amga botgan ham ona emasmi? Baxtimiz ko'rib shodlangan ham ona emasmi? Hech bir malolsiz yuvib pokladingiz, ko'tarib katta qildingiz, sizlab otam derdingiz, onajon. Siz uchun men nima qilibmanki, o'zimni xotirjam sezay? Ey karami keng Robbim, mening onam sening chin bandang. Rahmatingni onamdan darig' tutma. Farishta deb bilgan onamni shafqatingga nasib et. Robbim, ko'zim ko'rganlarim aro jannatingga eng haqli bandang ham mening onam. Onam gunohlarini mag'firat aylab, gunohlarini menga yuklab ber. Savob pallasini to'ldirib ber, yetmasa savobimdan qo'shib ber. Onamning g'amlarini aritgin, hojatlarini ravo et. Onam xatolarini kechir, Robbim. Yigitlar, do'stlar, akalar, opangizdan xabar oling, u ham ona. Singlingizdan ham xabar oling, u ham ona. Ayolingizga qattiq gapirmang, u ona-ku axir. Qizingizga shafqat ko'rsating, ertaga beshik tebratadi. Osonadagi keliningizga ham og'ir gapirmang, u ham ona. Agar biz jumla ayol zotiga ona darajadagi hurmatni taqdim eta olsak, inshaalloh bu fayzi barakot qalbimizning eng katta.